Ektor Kuper tarkibga 3 nafar darvozabon, Ignati Nesterov, Utkur Yusupov va Sanjar Quvvatovni jalb qildi. Himoyada Igor Krimets, Anzur Ismoilov, Akmal Shorahmedov, Doston Tursunov, Islom To'xtog'ojayev, Alek Zateyev, Farrux Sayfiyev va Davron Hoshimovlarga ishonch bildirildi. Terma jamoamizning eng kuchli chizig'i bu yarim himoyadir. Mazkur chiziqda xorij klublarida to'p surayotgan Odil Ahmedov, Fozil Musayev, Otabek Shukurov, Doston Hamdamov, Ikrom Aliboyev va Eldor Shomurodovlar jam bo'lgan. Ektor Kuper Birlashgan Arab Amirliklariga bor yo'g'i 2 nafar hujumchi bilan yo'l oladi. Ular Lokomotiv futbolchilari Sardor Rashidov va Marat Bikmayevlardir. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston milliy terma jamoasi musobaqaning guruh bosqichida Yaponiya, Ummon hamda Turkmaniston terma jamoalariga qarshi bahs olib boradi. Professional tennischilar assotsiatsiyasi joriy yilning so'nggi haftalik reytingini e'lon qildi. Unga asosan O'zbekistonning birinchi raqamli tennischisi Denis Istomin 2018-yilni 93-chi o'rinda yakunladi. Yil davomida tennischimiz ko'plab musobaqalarda ishtirok etdi. Ulardan Chicago va Ostona shaharlarida bo'lib o'tgan turnirlarda bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Istomin Indoneziya mezbonlik qilgan Osiyo o'yinlarida O'zbekiston terma jamoasi hisobiga oltin medalni keltirdi. Buning evaziga tennischimiz mamlakatimiz sportchilari orasida birinchi bo'lib 2020-yilda bo'lib o'tadigan yozgi Olimpiya o'yinlari yo'llanmasini qo'lga kiritdi.